Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Hozir sizlar bilan antibiotik terapiya, ya'ni antibiotiklarni to'g'ri qo'llash, ularni qo'llashda rioya qilinishi kerak bo'lgan qoidalar va bu qoidalarga rioya qilinmasa qanday asoratlar va oqibatlarga olib keladi. Shular haqida suhbatlashamiz. Antibiotiklar bu bakteriyalarni o'ldirish xususiyatiga ega bo'lgan dorilar hisoblanadi. Shu tufayli antibiotiklarni bakteriyalar keltirib chiqargan kasalliklarda qo'llanilishi bu kasalliklardan tezroq tuzalishga va davoning samaraliroq bo'lishiga olib keladi. Antibiotiklar bakteriyalarni o'ldiradi va bu antibiotik terapiyada rioya qilinishi kerak bo'lgan ba'zi bir qoidalar bor. Birinchi qoida, antibiotikning aynan shu turdagi bakteriyani o'ldirish xususiyatiga ega bo'lishi. Bu xususiyatni shifokor kasallikning turiga qarab va maxsus bakteriyalarni o'stirib, ularga ta'sir qiluvchi antibiotiklarni sinab ko'rib aniqlashi mumkin. Bu laboratoriyalarda bakpassiv orqali aniqlanadi. Ikkinchi qoida, bu antibiotikning to'liq kursda qabul qilinishi, ya'ni shifokorga bordingiz, sizga antibiotikni 7 kun qabul qilishni tavsiya qildi. Siz 7 kun qabul qilishingiz shart. Bordi-yu 3-4 kundan keyin ahvolingiz yaxshilanib qolib, yaxshi bo'lib qoldim-ku deb antibiotik qabul qilishni agar to'xtatsangiz, unda kasallikning asoratlanishiga, to'liq tuzalmasligiga yoki sizdagi bakteriyalarning hammasi o'lmasdan, ya'ni 1000 ta bakteriyadan 800 tasi o'lib, 200 tasi tirik qolib va kelajakda bular o'ziga o'xshagan bakteriyalarni ko'paytirib, keyinchalik shu antibiotikka chidamli bo'lgan, ya'ni shu antibiotikka qarshi immunitetga ega bo'lgan bakteriyalarning ko'payishiga sababchi bo'lib qolasiz. Va keng safar kasal bo'lganingizda bu antibiotikni ichsangiz sizga baribir ta'sir qilmaydi. Chunki sizning bakteriyalaringiz unga moslashib olgan bo'ladi. Shu tufayli kursni to'liq qabul qilish shart. 3-chi qoidamiz, to'g'ri vaqtda qabul qilish. Ya'ni shifokor sizga antibiotikni ma'lum bir vaqtga yozib beradi. Aytaylik soat 8 ga. Siz esa antibiotikni bir kun 8 da, ikkinchi kun 10 da qabul qilsangiz, bu noto'g'ri bo'ladi. Nega? Chunki siz antibiotikni 8 da qabul qilganingizda, uning ta'sir davomiyligi keyingi kun 8 gacha to'liq bo'ladi. Va siz 10 da qabul qilsangiz, 8 dan 10 gacha bo'lgan muddatda sizning qoningizda antibiotikning miqdori tushib ketadi va mikroblarni o'ldirish xususiyati pasayadi. Shu vaqtda bakteriyalar ko'payib olib, kasallikning cho'zilishiga yoki umuman tuzalmasligiga sabab bo'ladi. Shunday oraliq intervallar hosil bo'lmasligi uchun antibiotikni aytilgan vaqtda to'g'ri qabul qiling. Ushbu qoidalarga amal qilsangiz, kasallikning tez va to'g'ri tuzalishiga erishasiz. Shuni ham alohida aytib o'tishimiz kerakki, antibiotiklar faqat bakteriyalarni o'ldiradi. Ular virusli kasalliklarga ta'sir ko'rsatmaydi. Ya'ni ular viruslarni o'ldira olmaydi. Shu sababli viruslar keltirib chiqargan kasalliklarda antibiotiklarni qo'llash samarasiz va aksincha zararli ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, antibiotiklarni uzoqroq vaqt qo'llashga to'g'ri kelib qolsa, bundan keyin albatta zamburug'ga qarshi dorilarni iste'mol qilish kerak. Nega? Chunki har bir tirik organizmda, har bir inson tanasida mikroorganizmlardan zamburug'lar va bakteriyalar yashaydi. Bordi-yu, antibiotiklar qabul qilganda organizmdagi foydali bo'lgan bakteriyalar ham birgalikda nobud bo'ladi va ular qarshilik qilib turadigan zamburug'larning ko'payishiga sharoit paydo bo'ladi va zamburug'lar ko'payib oladi. Shuni oldini olish uchun bunday vaqtda zamburug'larni ham ko'payib ketishini to'xtatib turish va foydali bakteriyalarni o'zini tiklab olishi uchun zamburug'larga qarshi dori vositalarini qabul qilish
kerak. Bunday dorilarni sizga shifokoringizning o'zi kurs terapiyaning o'rtasi yoki oxirida tavsiya qiladi. Videoni tanishlaringizga yuborib qo'ying. Agar savollar tug'ilgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. O'zingizni ehtiyot qiling, salomat bo'ling.